Yaxshimisizlar, charchamayapsizlar? Yomon yaxshi keldinglar. Yangi tabriklayman. Qanday jo'ra? Yaxshimisizlar? Endi Portugaliyaga Dadasi, kelma. bolaga qarab turing, qizlar bilan o'ynab kelaylik. Hop. Ketdik. Nima yeysan, qizim? Nima yeysan, qizim? Bo'ldi, bo'ldi. Nima injiqlik qilyapti bu? Hech kashasi tushmadimi deyman-da. Ayo, bir tish chiqyapti. Manikida ham shunaqa bo'lgan. Ha, yo'q, qornidan bo'lsa ham mana shunaqa bo'ladi. Ha, yo'q, qonidan bo'lsa bu glitchimni keltirib olsa bo'ladi. Kirsovun bilan ham kelmadi lekin. Yo'q, kirsovuni, u ana qo'ymaydi. Yo'q, bitta anaqasi bor, pufakcha, o'shani turgisi damini chiqarib yuboradi. Yig'lama, qizim. Multik ko'rsatma bolaga. Nimaga? Hozir hamma autizm mana shundan kelib chiqyapti ekan. Yo'q, autizm bundan bo'lmaydi. Прививка dan bo'ladi u. Bo'lmagan gap. Прививка ni vaqtida olish kerak. Bo'lmasa bola ko'p kasal bo'lib qoladi. Ya onasini emsin, hech qanaqa kasal bo'lmaydi. Tabiiyda bu sut baribir. To'g'ri, lekin ona suti hamma narsaga davo deydi-ku. Hech kim qo'shimcha bermayaptimi? Yo'q, biz qo'shimcha Onasini emdiryapman. Onasini emayapti. Ha, zo'r, zo'r. مهرمية فز الجيرانية. To'sib bo'ldingmi? Buni sunnat qildirmadingmi hali? Yo'q, kichkina hali. Hozir qildirish kerak. Katta bo'lgandan keyin travma bo'lar ekan. Bo'linglar, mana bu Hozir men to'stirib chiqay. Salfetka bormi ichkarida? Влажный детский da art qiradi ko'tini. Voy, bo'yningizdagi nima, brilliantmi? Voy, конечно, brilliant. Maniki ham brilliant. Voy, paradli maniki. To'xtang, mana bu toshliklar ko'p u. Hozir moda emas toshliklar. Hozir ko'rmaylar. Yangi olganman. Bolangga nima toshgan? Issiqlikmi deyman-da shu. Ha, yo'q, bu issiqlik emas. Berayotgan kashangiz bitta tekshir mana shunga tushmagan aniq. Yo'q. Yoki onasi не то narsa yeb qo'ydi. Ya, bu allergiya. Kiyimlarni nimada yuyapsizlar? Oddiy kir sovunda yuvamiz. Kir sovunda? Jinnimisan sen? Bavida yuvinglar, umuman allergiya chaqirmaydi. Mana kiyimlardagi hamma dog'larni ketkazadi. Biz poli bavida yuvamiz. Yo'q. Tug'ilgan kun qanday o'tdi? Gapirmang, oyijon, nimasini aytasiz? Tug'ilgan kunga bola bilan borish umuman bo'lmas ekan. O'tirganda ham qilmadi. Rosa charchab ketdim, ey. Sen qanday o'tirding? Yaxshi o'tirdingmi? Men maza qildim. Rosa o'ynadim, kayf qildim. Xullas, zo'r maza dam oldim, lekin zo'r bo'ldi. وسط این بلبشو. Ikki do'st ko'r bo'lsa, ikki ko'z ko'r bo'lsa bo'lsin, qalb ko'zi ko'r, ko'r garang teba. Dog'ing Sergeyev chiqaradi, Sergeyev chiqaradi. Bundan qaytmas, mazga tushirmaydimi? Qurbon yo'g'ing bo'lmasin, Abbos, Abbos. Qanday bo'lyapti? Keling, Rasul, keling, keling. Masharipov tushdimi? Ha, shu paytda ham грыжа bo'ladimi? To'pni oshir, oshirmatov, to'pni oshir! Oh. Ishqilib Kolumbiya yutsin-da. Nimaga endi? Kolumbiyaga tikkanman-da. Ya astag'firulloh. Yoshlarga bilgan qismatiga ne bo'lsa, har bir inson bo'ysunib yash. Nimani qo'yding? Nimani qo'yding? Sen quyoshda doirani qizdirdingmi, miyangni qizdirdingmi? Boyakanikini qo'y. Qaysini qo'yapsan? Yana Shahzodanni qo'yapsan, garang. Uzr, uzr, uzr. Kallangiz katta ekan, olib turing ey. Ya, давай, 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 go, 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 go. Go. Nima bo'ldi bu? Nima bo'ldi? Internet o'chdi menimcha. Mobiuzni 5G Wi-Fi routerini ishlatsanglar bo'lmaydimi, oberchi? Mana, buni uyda ham, ofislarda ham o'zinglar bilan olib yurib ishlatsanglar bo'ladi. Qancha u? Ha, boshiga 1 190 000 so'm to'laysiz, 1 yil internet VIP 5G ishlaydi. Keyin 1 yil tugagandan keyin oyiga 100 ming so'mdan to'lab ishlataverasiz. Da, mana shuni ishlatib qo'yinglar, tez-tez. Ha, gol bo'ldim, nima bo'ldi? Choynakka soldirdingmi? Ah, 100 gram qo'y. Mana. Cheka cheka baba deyman. Jo'ra, buning yaxtak suv. Yo'q, e. O'ylay agar yaxtak suv. Choy choyda. Aroq quyganmisan sen? Ana bizni choynak. Rais bu, ha, choynakni zamina qilaylik. Tilda zahring bo'lmasin. Bugun bizda katta komanda ishlayapti. Katta съёмка bo'lyapti. Assalomu alaykum. Amakim. Tipajda, tipaj. Xuddi mani qoshimga o'xshaydi. Mani ham qoshim shunday bo'lsa kerak a, xudo xohlasa. Bilmadim. Ikrom aka, nimani eslab plastmassa stullar bilan? Juda aktiv bo'lganman bunaqa stullar yig'ishga. Shuning uchun bugun ham mana xizmat ko'rsatyapmiz. Sinyata dermidi? Sinyata. Syomkamiz tugadi. Akalarim, hammanglarga katta rahmat. Bugun dam olishdan keyin birinchi vaynimiz, xudo xohlasa, sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Sizlar aktiv bo'linglar, zo'r video tayyorladik sizlarga. Hali endi oshga marhamat, yemaganlar. Osh, endi oshni suzinglar. Dam olish tugadi. Sizlar uchun dam olishdan keyingi birinchi vaynimizni ishladik. Sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Tushunmadim poponim. Kim bu yigit? Xiyonatmi, ha? To'y aka, mani uydagilarimiz kishiga yerga bermoqchilar. Man seni tomchilardan qizg'onardim. Sanga esa yomg'irda yurish yoqarkan. Bo'riga o'xshab uvillamay o'l. Kim bu sotaqo'zi? Bilib qo'ygin poponcham. To'yingda shunaqangi kerilib o'ynayman. Dugonalaring kim bu yigit deb so'rashsa, ushalmagan armonim deysan. Uvillama. Ko'ryapsanmi? Mana uraman seni. Kuchim yetadi, lekin o'zbekni o'zbek urmaydi. Chotim yirtilyapti, chotim yirtilyapti. Bugun yangi video qo'yiladi. Mana shu videoni olinish jarayonida operatorimizning mimikalarini kuzatinglar, qanaqa ishlanadi ko'ringlar-da. No, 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 no. Умничка. Умный, умный, Otam. умный. Ota умный. Miyangiz вечно ishlagan. Ota умный. Ye, ko'ryapsanmi? Mashina o'z oyog'i bilan kelyapti, bolam. Akalar, assalomu alaykum. Kel, uka, ovqat olasanmi? Qorin вообще och lekin. Qara, qanaqa sharoitlar qilganmiz mijozlar uchun. Cho'mil Ikki ko'z ko'r bo'lsa bo'lsin, qalb ko'zi ko'r garang teba. Dog'in Sergeyev chiqaradi, Sergeyev chiqaradi. Nundan qaytmas, mazga o'y tushirmaydimi? Qurbon yo'g'ing bo'lmasin, Abbos, Abbos. Qanday bo'lyapti? Keling Rasul, keling, keling. Masharipov tushdimi? Yo'q. Shu paytda ham grija bo'ladimi? To'pni oshir, oshir Matov, to'pni oshir! Ah, Ish qilib Kolumbiya yutsin-da. Nimaga endi? Kolumbiyaga tikkanman-da. Ya astag'firulloh. Bu dunyo ishlariga, bilgan qismatiga ne bo'lsa har bir inson bo'ysunib yash. Nimani qo'yding? Nimani qo'yding? Sen quyoshda doirani qizdirdingmi, miyangni qizdirdingmi? Boyakanikini qo'y. Qaysini qo'yapsan? Yana Shahzo'dani qo'yapsan, garang. Uzr. Kallangiz katta ekan, olib turing ey. Ya, davay, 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 gol, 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 gol. Gol. Nima bo'ldi bu? Nima bo'ldi? Internet o'chdi menimcha. Mobiuzni 5G Wi-Fi routerini ishlatsanglar bo'lmaydimi, oberchi? Mana, buni uyda ham, ofislarda ham o'zinglar bilan olib yurib ishlatsanglar bo'ladi. Qancha u? Ha, boshiga 1 190 000 so'm to'laysiz, 1 yil internet VIP 5G ishlaydi. Keyin 1 yil tugagandan keyin oyiga 100 000 so'mdan to'lab ishlataverasiz. Day, mana shuni ishlatib qo'yinglar, tez-tez. Gol bo'ldim, nima bo'ldi? Choynakka soldirdingmi? Ah, 100 gram qo'y. Mana. Cheka-cheka baba deyman. Jo'ra, buning yaxtakchi. Yo'q, e. O'ylay agar yaxtak suv. Choy choyda. Aroq quyganmisan sen? Ana bizni choynak. Rais bu ha, choynakni zamena qilaylik. Tilda zahring bo'lmasin.